Salom, men bo'lajak keliningiz Qulupnay oyman. Biz yerda o'sadigan mevalarni kelin qilmaymiz. Ammo ona, biz u bilan yaxshi ko'rishamiz. Yo'q, biz senga osmonda o'sadigan shaftolixonni olib beramiz. Shaftolini juni bor, oyi, menga yoqmaydi. Oyi, ular meni kelin qilmas ekan. Ular shaftolixonni kelin qilmoqchi. Xavotir olma. Seni o'zim doktorga olib borib, shaftoli qilaman. Sizdan shaftoli yasasak bo'ladi. Ish qilib operatsiya yaxshi o'tsin-da. Bo'ldi qilinglar, shu meva-chevani serialini ko'rib ham yig'laydim odam. Sani hayotingdan ham qiziq bu serial. Qulupnayni yangi qismini ko'rdingizmi? Yo'q, men anu James Jekki qizlarini ko'ruvdim. Voy, Qulupnayni ko'rish kerak, nokka tegmayapti, shunaqa qiziq bo'lyapti. Nok olib keluvdim, yemaysizlar? Yemaymiz. Bu juvonmarg qulupnayga kun bermagan. Yemaymiz. Voy, oyijon, internetim o'chib qoldi. Voy, menda ham o'chdi, endi nima qilamiz? Baqirmanglar, to'layapman. Eng zo'ri Beeline endi. Oila Ultra Plus va Oila Mega Plus tariflarida bepul smartfon bor. Kino va musiqa xizmatlaridan foydalanish mumkin. Shuningdek, bepul ilovasi bor. U yoqda siz 50 million so'mgacha foizsiz pul o'tkazishingiz mumkin. Sen har doim yechimini topasan-da. Ertaga o'z bepul smartfonimni olib ketaman. Qulupnay oy, to'yimiz zo'r bo'lyapti-a. Ha, juda ham xursandman. Ey, xudoga shukur tugadi bu serial. Yengisi bor oyijon, bodring pomidordan achish yo'q qovurilgan. Qarang. A, ko'rganman men buni. Sodalar haqida-chi? Men parashok, sen parashok, lekin nega bu zubnoy pasta bo'lib tug'ildi? Parashok yetmay turuvdi. Qachon qutulamiz bu seriallardan? Ikki, bir, bor. Ikki, bir, bor. Salom, men kelin. Bor. Salom, men bo'lajak keliningiz Qulupnay oyman. Biz yerda o'sadigan mevalarni kelin qilmaymiz. Ammo ona, biz u bilan Yo'q, biz senga osmonda o'sadigan shaftolixonni olib beramiz. shaftolini juni bor, oyi. Salom, men bo'lajak keliningiz Shaftoli. Voy, Shaftoli. Ikki, bir, bor. Axir shaftolini juni bor, oyi. U yoqmaydi menga. Bor. Biz senga os men ha. Bor. Yo'q, ha, boram. Bor. Yo'q, men senga osmonda o'sadigan shaftolini olib beraman. Uni juni bor. Ona, shaftolini juni bor, u menga yoqmaydi. Bor. Biz yerda o'sadigan mevalarni kelin qilmaymiz. Keyin gaplari? Ha, bo'lmadi. Men parashok, sen parashok, lekin nega bu zubnoy pasta bo'lib tug'ildi? Uch, ikki, bir, bor. Qulupnay oy, to'yimiz zo'r bo'lyapti-a. Bor. Ha, juda ham xursandman. Ular meni kelin qilmas ekan. Ular shaftolixonni kelin qilmoqchi. Xavotir olma. Seni o'zim doktorga olib borib, shaftoli qilaman. Xavotir olma. Seni doktor kamera qaramayman, ha? Ha, uzr, uzr, uzr. Uch, ikki, bir, bor. Oyi, ular meni kelin qilmoqchi emas. Ular nima? Bor. Oyi, ular meni kelin qilmoqchi emas. Shaftolixonni kelin qilishar ekan. Bor. Ish qilib operatsiya yaxshi o'tsin-da. Bo'ldi qilinglar, shu meva-chevani serialini ko'rib ham yig'laydim odam. Sani hayotingdan ham qiziq bu serial. Ikki, bir, начали. Nok olib keluvdim, yemaysizlar?